Mana qarang, erkaklarni iPhone telefon deb oladigan bo'lsak, kimnidir eri iPhone, kimnidir Mi turmush o'rtog'i, kimnikidir Samsung. Misol uchun, ayollar коробка dan chiqqan зарядчик i erkaklarni. Telefon ertalabdan kechgacha 100% quvvatdan uyga kelguningizcha 5% qoladi, to'g'rimi? Keyin uni зарядка ga tiqqaningizdan keyin yana quvvat olishni boshlaydi. Boshida yangi kelinligingizda, yangi пачка da chiqqaningizda qanaqa зарядчик edingiz? Hozir aytaymi qanaqa зарядчик siz? Ertalabgacha tiqib qo'ysa ham 3% olasiz bor-ku. Скотч langan va quvvat bera olmaydigan bo'lganingizdan keyin erkak qayerdan quvvat olsin? Hozir power banklar chiqqan, bilasizlarmi?